Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugungi darsimiz V harfi haqida. Mana bu V harfi deyiladi. Faqat bu ikkita labni ishtiroki bilan chiqadi. O'zbek tilida tepa tish pastigi labga tegadi, shunda V harfi chiqadi. V shunda F ga sal yaqinroq bo'ladi. Lekin arab tilida V ikkita labni o'zidan chiqadi. Va bo'lib. Alohida shakli so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida deyarli hammasi bir xil. Hammasi V harf. Xo'p. Ana endi o'qiymiz. Vajh va aj, to'g'rimi? Mana bu h handalidagi h ga o'xshab ketadi. Pastda nuqta bo'lsa j bo'ladi. Vajh yuz degan. Laun l, mana bu l harf. L a v n, laun rang degan. Xawx, xawx, h ni tepasidan a kelsa o'ga aylanadi. Shunda biz xawx, mana tepasida nuqta bo'ldi h. Agar bu nuqta mana pastga tushib qolsa j bo'ladi. Agar umuman nuqtasi bo'lmasa u yumshoq h bo'ladi. Rahman degi h. Ani endi bu yerda bitta qoida bor. V harakatsiz bo'lib mana. Mana bu V nazarda tutilyapti, harakatsiz bo'lib, ya'ni a, i, u siz bo'lib. Undan oldingi harf, ya'ni t harfi nazarda tutilyapti. Dammali bo'lsa, ya'ni u bo'lsa, u tovushi cho'zib o'qiladi. Tut qilib o'qiymiz, a? Qoida tushunarli bo'ldi. V ni harakati yo'q, oldidagi harf u bo'lsa, shunda ana shu u ni cho'zamiz. Tut, tut degan. Sum, mana s ni usini cho'zing, nega? Vav. Ne harakati yo'q. Oldidagi harfning harakati u. Sum, sarimsoq degani. Ana endi quyonchi bizga lug'atlarni aytadi. Vaj va aj. Bu a man leniki, veniki emas, venika. Vaj yus aft degan. Laun, la a va n, laun rang bo'yoq. Huwa u o'g'il bola, ha? Qiz bolaga nisbatan hiya ishlatiladi. Hiya degani u, qiz bolaga nisbatan hu va bu o'g'il bolaga nisbatan u degani. Xawx mana shaftoli, xawx sarimsoq bu yerda sum bo'ladi. Mana bu m harfi, bu v harfi, bu s harf. Tepada 3 ta nuqta bo'lsa bu chuchuk s bo'ladi, ya'ni tilning uchi ikkita tishning orasidan chiqadi. Agar 2 ta nuqta bo'lsa t bo'ladi, bitta nuqta bo'lsa n. Agar ana shu bitta nuqta pastga tushib qolsa u b harfi bo'ladi. Ana endi bu yerda bizga qanday yozilishini o'rgatyaptilar. V v mana. V ni yarmi tepada qolar ekan, ya'ni chiziqchadan tepada, yarmi esa pastga tushib ketar ekan. Ya'ni yozayotganimizda mana shunday holatda yozamiz. Vajh, yuz degan. Vajh. Laun rang degani. Xawx bu tut degani. Sum bu sarimsoq degani. Mana bu yerda endi azgina jumla beraylik. Ikkita dona so'z. Vajh jamil, mana jamil chiroyli yuz degani. Vajh jamil, jamil, ha? Mana isini cho'zamiz. Nega? Ye keldi, ya'ni hech qanday harakat yo'q. A, i, u si yo'q. Oldidagi harfda i kelyapti. Shuning uchun biz ana shu i ni cho'zamiz. Bu i ni kasra deyiladi. Jamil mana. Vajh jamil, chiroyli yuz degani. Man huwa. M a n h u w a. Man huwa. Huwa axi. Huwa axi, ha? Kim u deyapti o'g'il bolaga nisbatan. Agar qiz bolaga nisbatan bo'lganda man hiya bo'lar edi. Tushunarli? Huwa axi, u mening akam. Akh degani o'zi aka degani yoki uka degani. Agar oxiriga mana bunday i qo'shilsa mening degan ma'no beriladi. Masalan, laun, launni bo'lsa mening rangim bo'ladi. Vajhda vajhi bo'lsa mening yuzim bo'ladi. Tushunarli? Vajh jamil, chiroyli yuz degani mana bu l harfi. Man huwa, kim u? Huwa akhi, u akam yoki ukajon. Bugungi darsimiz shundan iborat.